Alaykum. Qandaysizlar? Yaxshimisizlar? Mana Xorazmni nimasida ketyapmiz-da, cho'lida. Xorazmni cho'li ekan bu yerlar. Step. Hozir endi Yangiariq tumaniga ketyapmiz gapga. Oho, bunaqa issiq, bunaqa nimalar, bunaqangi keng dala, yaylovlar yana qayda bor? O'zbekistondan boshqa. Qarang mana, hamrohlar. Qo'chqorvoy. Ayva. Buni oti nima edi? Surxon, Firdavs. Surxondaryo, Qashqadaryo, слушай, это вообще удар, у. Firdavis mana. Orifjon do'stim. Orifjon do'stim, Quvalik, Jo'rak, Orifjon degan mana bola, Farhod degan bola. Shofyor. Qo'chqorvoyni bolasi. Urganch choyxona deydi. Manaqa bo'lar ekan bular choyxonalari belgilari. Lekin baribir go'zalda. Choyxona ichamizmi, bobo ovqat ichamizmi? Ha? Choyxona bor ekan. Kuzatmaymi? Choyxona. Salqin yot. Ana choyxona. Odam shu choyxona g'idi Nimaga to'xtadi? Ha, o salqin yol, salqin qo'y. E so'ka Tamam, salqinga qo'yib salqin qo'ying. yo'q, O'rni shunga qo'yib 5 minut qo'ying. tursam salqinda zo'r. Nima ovozim deyapti-da? Ana unda. 5 minut tursam o'chirib. Bobo, ana uni o'chirib oling. Mana. Hozir ketyapmiz Qipchoq kafe deydi. Hozir Xorazmni yo'lida. Mana Toj aka, Muhammad Ali, Hoji aka Oni. mana shunday qilib nima qilyapmiz endi? Gapga ketyapmiz-da Xorazmga. Hozir aka salomatdi. Salomat bo'lsin. Mana akaxon mana. Nimadan ekan? Baxmaldan ekan, ha? Yaxshimisiz? Sobirxon akam, Sobirxon akam. Xorazmga yetib keldik. Dilavar, ana. Xorazmga yetib keldik deyapti. Xorazm viloyatiga o'tdik chegarasiga. Ha? Ana. Nima? Hozir salomatdi. Salomat bo'lsin. Qodir aka, men Yurtga chiqib, hali chiqyapmiz dedi. Qodirjon aka hozir salomatdi. Salomat bo'lsin. Qasam qo'yinglar dedi, biz ham sizlar bilanmiz dedi. Muhammad Alining mashinasida To'lqin akani nimasi, hojini bolasini mashinasi Muhammad Ali olib keldida bizni ham. Bo'lmasa qayerda bunaqa step nimalarda. Oho, bu joylar baribir O'zbekistonda. Baribir O'zbekistonda. O'zbekistonni bundan aylanay deydi-yu. O'shanaqangi so'zda issiq bo'lsa ham, sovuq bo'lsa ham mayli. Hammasiga ketdikmi? Ketdikmi? Mayli, mayli, tinch bo'lmang. Qo'chqorvoyni ukasi, Qo'chqorvoyni mashinasi. Bolasi haydab ketyapti mana Farhodjon. Orifjon do'stim, mana. Orifjon do'stim. Obid akalar bergi nimalar ko'radi-da. Aslo Hammasi o'zini bormay ko'rsatib qo'ying. Xivaga. Mana, mana. Aslo bormay Xivaga. Qo'chqorvoy degan Ketyapmiz. ukaxonimiz mana shu bo'ladi. Orifjon ukasi bo'lgan, meni ham ukamda endi. O'sha deb o'zim ovutib ketyapman. Do'stim ukasi, meni ham ukam. Mana yigit eng отличный O'zbekiston nomer 1 yigit mana shu bo'ladi. Hozir ko'rsatib qo'yamiz sizlarga. Bunday nima qilayman endi? O, shol keldi. Bunday qilib qo'y. Ana. Bunday 5 qilib qo'y. Bu yigitni oti nima aytaymi? Firdavisbek. Mana zo'r yigit ekanda, gapirishib ketadigan bola ekanda. Mana shu bilan zerikmay ketyapmiz-da. Gapirishib, mana nimalar mana To'xtading. Saksovul. Saksovulzor ekanda yo'lda ikki beti. Yo'lda ikki beti saksovulzor ekan. Shu bilan endi ketyapmiz mana hozir. Yutga chiqaverasizmi? Ha, video qilib YouTube'da Chiqaring, aslo bormay Xivaga, urar bir butilka pivaga. Yo'q, yo'q, unaqa. Ya, yomon gapirganmi? Mana shunday qilib mana ketyapmiz. Oldida nima hoji, To'lqin hoji. Biz Andijondan hozir 4ta ketyapmiz. Vodiylar kelmadinglar-ku. Farg'ona. Ha. Kelish kerak edi u. Ana. Ha. Mana bunday yerlarni ko'rib ketardik, mazza qilib. Sahroyi cho'llarni. Aylanib. Mana shunday qilib yuribmiz mana. Hozir endi uzog'i 2 soatda yetib boramiz deyapti. Xudo xohlasa. 200 kilometrdan 100 yursang, Keyin borib 2 soat yetaveramiz. O'sha joylarda dam olib nima qilamiz-da, xudo xohlasa. Mana hozir chiqadi endi mana shu nimaga, YouTube'ga. Nimani anaqa qila olasizlar, ochib ko'ra olasizlar YouTube'ni. YouTube'da ochib ko'ra olasizlar. Mahmud aka, Sergovdagi Mahmud aka, Qo'rg'ontepadagi Obid aka, Hamidullo, haligi bergi Qo'rg'ontepadagi Mahmudxon aka, Yorqishloqdagi Muhammadjon aka, yana kelmagan barcha andijonliklar, farg'onaliklar, namanganliklar. Biz mana kelyapmiz endi. Sekin mashinaga o'tirib olganmiz. Yaxshi ham Qo'chqorvoy bor ekan, buni mashina bor ekan. O perevaldan tushibla mashinaga o'tib olganman. Oshnam bilan gapirishib ketaman deb Orifjon bilan. Gau qiladi. Ha, maza qilib mana kelyapmiz endi. Agar mashinchalik nima bo'lmasa, вообще bu tomonlarda qiynaladigan joylar ekanda. Baqo. Qiynaladigan joylar ekan. Qodir aka mana Dardaqdagi. Xo'p, hammalaringga endi alangali salom endi YouTube'dan chiqarib qo'yamiz endi YouTube'ga. Tinch bo'lib turinglar, ha? Borganda gapirishamiz.